Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Dunyoda shohdor jonivorlar talaygini topiladi. Jonivorlar o'z shoxlaridan qurol sifatida foydalanishadi. Shox qanchalik uzun va katta bo'lsa, bu jonivor shunchalik xavfli bo'ladi. Bugun sizlarning e'tiboringizga eng ulkan hamda noodatiy shoxlar haqida ko'rsatamiz. Sibir tog' echkisi. U tog'larni zabt etish bo'yicha chempion, juda ham kuchli hamda chidamli. Uni bu xislatlari har qanday tog'larni zabt etishga yordam beradi. Uni toshlar echkisi deb ham atashadi. Bu tog' echkilari orasidagi eng ulkan zot hisoblanadi. Ularni uzunligi 130 dan 160 cmgacha yetadi. Balandligi 80 dan to 110 cmgacha yetadi. Vazni 60 kg'dan ortiqroq. Kuzda esa ularni vazni 90 kg'gacha yetishi mumkin. Erkak tog' echkilarining boshida ulkan shoxlari bo'ladi. Shoxlar uzunligi 120 cm'dan ham ko'proq. Bu jonivorlar qiya va cho'qqilarda yashaydi. Kam hollardagina tekisliklarga tushishi mumkin. Ular dengiz sathidan 1,5 metr balandlikkacha tushishlari mumkin. Eng yuqori ko'tarila oladigan nuqtalari esa dengiz sathidan 5,5 ming metrdan ham ortadi. Bu juda ham baland. Oryx antilopasi. Bunday antilopalar janubiy hamda sharqiy Afrikada uchraydi. Ular juda ham ulkan antilopalar turidan hisoblanadi. Vazni 240 kg'gacha yetishi mumkin. Balandligi esa 120 dan 130 cm'gacha yetadi. Oryxlar shoxi antilopalar orasida eng uzuni hisoblanadi. Erkak antilopalar shoxi urg'ochilarnikidan kichikroq hamda yog'onroq bo'ladi. Ular shoxi uzun va to'g'ri holda o'sadi. Uroqsimon shoxli antilopalar ham uchrab turadi. Ularning shoxlarini uzunligi 1,5 metrgacha yetadi. Urg'ochi antilopalar jamoa bo'lib yashashadi. Erkak oryx esa yolg'iz holda yashab urg'ochilarini himoya qiladi. Erkak oryxlar jangi shiddatli tus olmaydi. Assalomu alaykum, bizda reklama vaqti. Hamkorimiz bo'lmoq soq savdo internet do'koni Ramazon oyida o'z mahsulotlariga chegirmalar e'lon qildi. Agarki sochingiz to'kilayotgan bo'lsa, soqolingiz chiqmayotgan bo'lsa, osmoqchi yoki semirmoqchi bo'lsangiz, tanangizda turli oq dog'lar bo'lsa, bo'yingizni o'stirmoqchi bo'lsangiz, erkaklarda uchrab turadigan turli urologik muammolar sizni bezovta qilayotgan bo'lsa, unda tezda ekraningizda ko'rinib turgan ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yetkazib berish xizmati tekin. Qaytguncha, eng muhimi ushbu kanalda qolib, yangiliklardan boxabar bo'lishda davom eting. Biz bilan qoling. Parma shoxli echki. Bu jonivor juft tuyoqlilar turiga mansub. Bu tog' echkilarining shoxlari noodatiy bo'lgani bois shu nom berilgan. Ularning shoxlari parmasimon egilgan bo'ladi. Chap shoxlari chap tarafga, o'ng shoxlari esa o'ng tarafga aylanib o'sadi. Erkak echki shoxi 1,5 metrgacha yetadi. Urg'ochi echkilarniki esa ancha kichikroq, 20-30 cm atrofida bo'ladi. Echkilarning tana uzunligi 2 metrga, bo'ylari esa 85-90 cm yetadi. Vazni o'rtacha 95 kg. Urg'ochi echkilar erkaklarga nisbatan har taraflama kichikroq bo'ladi. Erkaklarning yunglarini rangi mavsumga qarab moslasha oladi. Qishda sariq kulrang rangda yoki oq rangda bo'ladi. Hindiston boyvali. Juft tuyoqli sut emizuvchi. Hindiston boyvallari dunyodagi eng ulkan buqalardan sanaladi. Ularning tanasi uzunligi 3 metrdan ortadi. Balandligi 2 metr. Vazni 1000-1200 kg'gacha yetishi mumkin. Bu jonivorlar jamoa bo'lib yashashadi. Jamoaga erkak boyval boshchilik qiladi. Qara boyvallar ko'p hollarda jamoani o'zlari tark etishadi va yolg'izlikda kun ko'radi. Boyvallarning tanalari qora rangda, tuyoqlari esa oq rangda bo'ladi. Ular shoxlari juda ham ulkan bo'ladi. Shoxlari uzunligi 2 metrgacha yetishi mumkin. Shakli oysimon bo'ladi. Boyvallar bu shoxlari bilan sher hamda arslonlarga qarshilik qila oladi. Jamoaga boshchilik qiladigan boyval sherlarni ortidan quvib zarbalar berganini guvohi bo'lganlar. Bug'u. Bug'ularni balandligi inson balandligidan ham ortiqroq bo'ladi. Tana uzunligi esa 3 metrgacha yetadi. Vazni o'rtacha 1,5 tonna atrofida bo'ladi. Ularning o'ziga xos shoxlari bo'ladi. Bunday shoxlarning vazni 20 kg'gacha yetadi. Kengligi esa 2 metr. Ulkan belkuraksimon shoxdan 18 ga yaqin kichik shoxchalari o'sib chiqqan bo'ladi. Bug'ularning shoxlari ulg'aygani sari kattalashib boradi. Yosh bug'ularning shoxlari avvaliga yumshoq bo'lib, teri bilan qoplangan bo'ladi. Watussi buqasi. Bu buqani bir qarashdayoq uni qaysi jihati mashhur qilganini payqash mumkin. Bu jonivorda dunyodagi eng ulkan shoxlar bo'ladi. Ularning uzunligi 2,5 metrgacha yetadi. Shoxlar ichida mitti qon tomirlari bor. Issiq havoda bu tomirlardagi qon tanani sovutishga yordam beradi. Watussilar har qanday taomni yeb ketaveradi. O'ziga xos bo'lgan hazm qilish organlari, ulkan shoxchalar va o'tlarni ham hazm qilaveradi. Qadim zamonlardan beri Watussi buqalarini ilohiy deb bilishadi. Ularni hech qachon go'shti uchun so'yishmaydi. Negaki buqa egalarini boyligini tirik buqalar orqaligina namoyon qilishi mumkin xolos.
Do'stlar, shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni, shaxsiy fikrlaringizni esa kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang.